Dastlabki tergov harakatlari davomida to'plangan hujjatlarga ko'ra 2003-yil 15-iyunda Toshkent viloyati Angren shahrida tug'ilgan gumonlanuvchi muqaddam sudlanmagan, o'zgalar mulkini talon-toroj qilish jinoyatlar turkumiga kiruvchi firibgarlik jinoyatini quyidagi holatda sodir etganlikda ayblanadi. Jumladan u 2024-yil 14-may kuni soat taxminan 17:00 atrofida aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini qo'lga kiritish maqsadida Avo bank o'zining mijozlariga pul mukofotlarini tarqatayotganligini va ushbu pullarni olishda yordam berishi mumkinligini aytib, jabrlanuvchining ishonchiga kirib, unga tegishli bo'lgan shaxsiy ma'lumotlarini o'ziga tegishli bo'lgan telefon orqali yuklab, Avo bankdan jabrlanuvchining nomiga 400 ming so'm miqdorda onlayn kredit rasmiylashtirib, jabrlanuvchiga unga pul ajratilmaganligini aytib, ushbu pullarni o'zining ehtiyoji uchun sarflab yuborgan. Bundan tashqari, gumonlanuvchi o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2024-yil 23-may kuni soat taxminan 10:00larda takroran aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini qo'lga kiritish maqsadida jabrlanuvchi shaxsning onasiga ham Avo bank o'zining mijozlariga pul mukofotlarini tarqatayotganligini va ushbu pullarni olishda yordam berishi mumkinligini aytib, jabrlanuvchi shaxsning shaxsiy ma'lumotlarini o'ziga tegishli bo'lgan telefon orqali yuklab, Avo bankdan jabrlanuvchining nomiga 2 million 600 ming so'm miqdorida onlayn kredit rasmiylashtirib, ushbu pullardan jabrlanuvchiga 700 ming so'm miqdoridagi pullarni mukofot puli ajratilganligini aytib o'tkazib bergan va pullarni o'zining ehtiyojlari uchun sarflab yuborgan. Mazkur holat yuzasidan Angren shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan holda ayblov xulosasi bilan tamomlanib, tegishli bo'yicha sudlovga yuborilgan. Hurmatli fuqarolar, o'z shaxsiy ma'lumotlaringizni, xususan bank plastik kartangiz ma'lumotlari, telefoningizga kirgan maxfiy kodni va pasport ma'lumotlaringizni hech kimga oshkor qilmang. O'zingizni va yaqinlaringizni firibgarlar tuzog'idan asrang. Ogoh bo'ling.